Bir pas sabr qila olasam yo'qmi? Olam shuydi. Yo'q! Ha azizlar, agarda siz ham menga o'xshab ayol kishidan zulm ko'rayotgan bo'lsangiz, demak sizga bir xonalik uy kerak. Sizga bir xona, ikki xona qilingan variantni ko'rsatishda davom etamiz. Bugungi xonadonimiz 23-kvartalda 36 kvadrat metrga bir xonalik uy. Keling, obzor qilamiz. Kirganimizda koridor katta, komodasi bor, remont qilingan, hech kim yashamagan yangi xonadon. Keling. Dushovaya kabina, sanuzel bilan совмещенный. Katta joy, bemalolga turib, cho'milib, zo'r variant. Дальше kuxnya kelinglar. Kuxnyamiz juda prostorniy. Ko'rishinglar mumkin. Hamma narsa bemalol, qo'l yetadigan darajada, hammasi удобный, hammasi yashash uchun, o'zimiz uchun qilingan. Холодильник, стиральная mashina, televizor, hammasi yangi. Keyin mana bu yerga spalnya qilishgan. Spalnya. Buni ham детский qilib ishlatsangiz ham bo'ladi. Bu to'yiz balkonga chiqqan spalnya. Shkafimiz bor, shkafimiz juda katta, prostorniy, любой одежда, любой kiyim-kechak hamma narsalaringiz sig'adi. Hamda основной xonamiz mana ko'rishingiz mumkin, основной xonamiz. Katta divan, televizor, oynalari mana ko'ramiz. Vid iz okna juda chiroyli ko'rishinglar mumkin. Xonadonimiz 4 etajli domda 3-etajida oynalari ikki tarafga qaralgan ko'rishingiz mumkin mana. Balkondan vid. Xonadonimiz narxi esa $58,900.